Salom do'stlar, Itouz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda siz bilan birgalikda Stand Off 2 o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, bugun biz bilan birgalikda Gecko va Mr. Ultra o'ynayapti, do'stlar. O'tgan videoni ko'rgan bo'lsangiz, Bahajon va Mr. Ultra bilan o'ynagandik. Endi o'sha videoni davom bo'lyapti, do'stlar, bugun. Ya'ni biz endi 2 ga 1 o'ynayapmiz, do'stlar. Bahajonni topa olmaganimiz sababli orqamga o'tib ketgandi, qaranglar akalar. Bahajonni topa olmaganimiz sababli Gecko qo'shildi, do'stlar, va o'yinni davom ettiryapmiz. Ya'ni 2 ga 1 o'ynayapmiz, do'stlar. Har doimgidek videoni boshlashdan oldin like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Biz o'yinni boshladik, akalar. Voy, FAMAS qurolini berib qo'ygandi, qaranglar akalar. Qoch. Taxtadan o'tmaydimi? O'q taxtadan o'tmaydimi, akalar? Qurolni almashtiramiz, akalar. Tezlikda qurolni almashtiramiz. Almashtir, loy. Qoch, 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 qoch. Keldi, keldi. Shoptoli 5 va 6 bo'lyapti, akalar. Normalni, normalni, normalni. Yoramiz, akalar. Easy 3 minut vaqt bor, hali 3,5 minut desa ham bo'ladi. Xo'p, ko'ramiz, akalar, o'yin ketdi bu yoqqa. Bu yoqqa yoramiz endi ikkalasiga qarshi. O'zimiz o'ynayib. Vuy, ничего себе, yomonu bular, akalar. Mr. Ultra vash chopyapti. Chop, chop etkizib. Ha, mayli, akalar. Ko'ramiz, 5 va 7 hozircha ular yutyapti. O'tir, o'tir shoptoli. Vay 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 vay. Qochishlaringdan. Vay! O'qilayotgan paytda kelib qoldi-yu, Gecko. Xo'p, ko'ramiz, akalar, easy bu hozir yoramiz davas. Vay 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 vay, xato qildik, xato, xato. Qani, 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 Gecko. Mr. Ultra qani, uni ustida turdi. Loy. Loy qilyapmiz, akalar. Yordik. Yana bittasi bor, hozir keladi. Turgan ekan mana joyda. Qoch, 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 bazasiga kirib ketyapmiz. Eh, 8 va 9 akalar yoramiz. Ular 2 ta, biz 1 ta. Biz har otganimizda headshot. Gecko yeb oldi, akalar. Ularda AKM bor. AKMni plus taraflari ham bor, minus taraflari ham bor, bilsanglar kerak, akalar, o'zingizlar. Plusi juda ham zo'r otadi, uroni katta. Vay, shoptola tiqilib qolgandi, sakramas ekan. Uroni vabshe zo'r ekan, yoraveradi liboyini. Lekin minus tarafi adachi vabshe baland. Shuni bosishni boshlaganda, otmoqchi bo'lib bossa, osmonlarni ham ko'rib olsa bo'ladi-da bahonada. Tor etib osmonlarga qarab yuboradi. Xo'p, yuribdi mana, mana bu tarafga kelyapti. Vay! Loy qildik-ku, akalar, 10 va 11. Yoramiz, hozir qaraylik, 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 qaraylik. Hop. Hop, qani? Bu tarafta yuribdi. Vay, vay! Qayerdan keldi, hozir ko'rmadim men, akalar. Seriozni ko'rmadim. Qayerda o'tirgandi Mr. Ultra hozir? Ikkita, ikkita tarafdan. Vay, shoptali. Mayli, akalar, chidaymiz endi 2 ga 1 degandan keyin chidaymiz endi, akalar. Endi chidamasak bo'lmaydi. Voy, qochib yubordi. Qochib yubordi. Qani, qani, mana bittasi qani. Oldimda o'ralashib yuribdi ekan Gecko, akalar. Pitir-pitir qilayotgandi. Bilindi, keyin qarasam yonimizda yurgan ekan. Gecko bu tarafdan chiqqan bo'lishi kerak, akalar. Xo'p, o'na. Yaxshi, yaxshi. O'qla, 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 tez-tez. Tez-tez o'qla. Hop, mana uni ustiga. Mayli. Mayli, mayli. Voy, voy! Voy, bu tarafdan kelgandi. 12-15 akalar, normalni yetib olamiz hozir, easy. Voy, 40 sekund vaqt topdi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qoch, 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 qoch. Qoch. Yaxshi. Mr. Ultra'ni otdik, akalar. Gecko'ni ham otsak teng bo'lib qolamiz. Yaxshi, tegdi. Voy, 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 tur, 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 tur. 20 sekund vaqt qoldi, akalar. Voy, o'ldi. O'ldigan, o'ldi degandim, akalar. O'ldi deb o'ylagandim. 100% o'ldi deb o'ylagandim, lekin o'lmadi. O'lmadi. Tag'in bu tarafdan sherik chiqib qoldi. O'lmadi, kamiga bu tarafdan sherik kelib bizni otdi. 16-14 loy turorningdan. Voy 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 voy, mana shu yerdan shpoqlatishyapti, akalar. Qanaqa qilib chiqadi bu yerdan shoptola? Dano teshiklardan sakra olmas ekan bu loy. Va mana do'stlar, o'yinimiz o'z qoyasiga ketdi. Eng yaxshi o'ynagan o'yinchi bu raundda Mr. Ultra bo'pti, do'stlar. Biz 14 ta kill qilibmiz, 14 ta shot oldik va ular 16 ta shot olib ozginagina o'tib ketib qolishdi, akalar. Mayli, yordik endi. Qaranglar, do'stlar, keyingi raundda endi Mr. Ultra'ga qarshi o'ynar ekanmiz. O'zi aytayotgandi, Gecko bilan birga Mr. Ultra'ga qarshi o'ynaymiz, do'stlar. A few moments.
Xo'sh do'stlar, mana maçımızga ham kirib oldik. Bu maçta do'stlar endi voy pistolet olishim kerak. Ha, bu maçta hozir Mr. Ultra bilan Gekko'ga qarshi bo'lib qoldik do'stlar va biz City'miz, ular terror va ular bomba ekishi kerak. Biz bombani yetishimiz kerak do'stlar. Ras kartasiga tushdik. Hozir endi ko'ramiz bu yog'ini do'stlar. Ular ikkalasi bomba ekkani kelishadi hozir. Biz ularni otib bomba ekkani qo'ymasligimiz kerak. Ana akalar bomba ekildi, loy bu yog'i. Davay. Op. Yaxshi, Mr. Ultra ketdi akalar, Gekko qoldi. Gekko qoldi bitta. Bitta qoldi akalar, davay. Gekkoni ham topib otib, bombani ham yetishimiz kerak akalar. Qani Gekko. Gekko qani. Voy. Jonim yetdi qoldi akalar, jon. Jon yetdi. Voy. Vay, tegib qoldi akalar, mayli. Mayli do'stlar. İkinci roundni ham ular olishdi. Nimaga ikinci raunddan boshlandi o'yin desanglar akalar, boshida loy bo'ldi, chunki Gekko brozi bo'lmoqchi edi, Mr. Ultra u tarafga o'tib ketib qoldi. Keyin hammalar dedikda, birinchi raundni tugatib, ikinci raunddan o'yinni boshlab yuborgandik. Mana endi ular ikinci raundda yutishdi. Ya'ni 0-2 bo'lyapti hisob do'stlar. Yuribdi, kimdir yuribdi. Mana shu tarafda yuribdi ular akalar. Qadam tovushlari eshitilyapti. Davay. Ekte. Bombani ekte. Vay! Ko'rmayotgandi Gekko, o'tib ketgandi narigi tarafga. 0-3 sharmanda. Mayli akalar, ko'ramiz. Ko'ramiz. Xo'p, mashhurolni bering, mayli. Yana mashhurolni olamiz akalar. U loyla yana nima qilyapti aytaman akalar. Ular xolasi B tarafga boryapti, xolasi A tarafga boryapti akalar. Bitta tarafni tanlab aytib qo'yishmabdi yo. Shunda osonroq bo'lardi. Yo B ga qarash kerak, yo A ga qarash kerak, hoz bittasiga qarasa nari tarafga ketgan bo'lishyapti. Loy bo'lyapti keyin. Hop, eshitamiz. Hech qanaqa ovoz yo'q akalar. Demak, B tarafga ketishdi ular. B ga ketishdi, loy bo'ldi. Endi yugurish kerak B ga qarab. Tezroq, tezlash. 0-3. Hop, kelishgan uji. Uji mashdi ekan ular. Bombani ekishdi. Hop, qani sizlar? Hop, bittasi ham ko'rinmaydi. Voy, loy 44% qilib qo'ydi. Mayli akalar, ketdik bu yoqqa, qo'rqish yo'q, davay bosamiz. Faqat gazni bosamiz. Voy, o'lmaysizmi Gekko, nima qilyapsiz? Yana Gekko otdi, loy bo'lyapti bu yoqqa. Tezlashish kerak, tez qimirlang loy. Mr. Ultra bizga o'tdi va nihoyat mana. Oxiri rahmi keldimi deyman-da. Biz tarafga o'tdi. Ana endi mana shu match bo'lish kerak edi do'stlar. O'zi mana shu match bo'lish kerak edi. Biz rejada mana shu edi. 0-4 bo'pti. Mayli, endi ko'ramiz bu yog'ini akalar. Gekko bitta o'zi terror. Biz Gekkoga qarshi ikkitamiz. A-ga ketdi akalar Gekko. A-ga ketdi uji. Tez. Mana mana shu ekan uji. Chiqing ey. Hop. Bombamiz ham yo'q ekan. Moralab kirib ketyapti akalar. Nima qilmaslik kerak-da? Chiqsa bir yo'li chiqish kerak, to'g'rimi akalar? Hop. Hello. Uzrasiz endi, menda emas ayb, o'zingiz chiqmadingiz, keyin oxiri o'zim borishga majbur bo'ldim akalar. Bro, to'g'ri, nihoyat biz ham raund olishni boshladik do'stlar, yangilik. Mana Mr. Ultra akalar. Ketdikmi? Davay, ana ketdik akalar. Yomon bo'ldi. Bro, to'g'ri, normal akalar. Hop. A ga borib ko'ramiz. Ikki tarafga ketsa bo'lar ekan. Mr. Ultra B ga borsa, keyin men A ga kelsam, ungacha Mr. Ultra qarab turadi-da B ga. Mabodo kelib qolib bomba ekib borsa, qarab turadi. Hop. A yana tinchlik. A keldi menimcha. Ha, Mr. Ultra otibdi. Ketdik akalar B ga. Davay, B da. Kimdir yuribdi. Voy. Ko'rdim. Ko'rdim akalar, ko'rdim. Mana shu tarafda ekan. Davay. Hop, ketdi akalar. Tegdi. Yomon tegdi akalar. Yomon ketdi lekin. Ana u flashni otib yuborgandi biz tarafga qarab, keyin xullas bir nimalar bo'lib oxiri otdik akalar. Normalli. Bu raundni ham oldik. 2-4. Yomon zerikarli bo'lyapti akalar. Vashsha zerikib ketdim. Tez qimirlash kerak.
Endi men B'ga boraman, Mr. Ultra A'ga borsin. A'ga borsin. Ha, mayli, kelyapti orqamizda, mayli. Xo'p, sekin qaraymiz akalar, bo'lmasa keyin B'ga qarab yuguramiz. A'ga. Ha, kelyapti. Kelyapti. Mobodo chiqmaysizmi, Gekko? Yo'q, dim tashab qo'yib ketdim ekan-a. Shunaqa qildim ekan. Bu yoqqa dim tashab qo'yib chalg'itishga o'zi A'ga qarab suruvordimikan-a? Hoz ko'ramiz. Ko'ramiz aka, hoz. Qani siz? Gekko. Yo'q-da, hozircha ko'rinmayapti do'stlar, agar ko'rinsa otamiz. Bomba ekayotgan ekan, bildim-u. Ko'rdinglarmi akalar? Chalg'itishga dim otganda bu bola. Chalg'itishga dim otib qo'yib o'zi A'ga bomba ekayotgan ekan. Hey, qarang. Siz A'ga borasiz, men B'ga boraman. Tushundingizmi? Boring. Aytvordim akalar. Imo ishoralar bilan aytvordim. Endi tushungan bo'lsa, mayli, men A'ga boraman, siz B'ga boring. Aynan akalar, endi tushundi. Endi tushundi akalar. Xo'p, davay. Biz A'ni qaraymiz. A'ni qarab turamiz akalar. Hech kim kelmasa keyin B'ga qarab yuguramiz. Ungacha Mr. Ultra yo'qqa qarab turadi akalar. Jim, qani? Jimjitlik. Kattiga akalar B'ga. Davay, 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 davay. Menimcha Gekko ham bir marta A'ga, bir marta B'ga ataka qilayotgan bo'lsa kerak u. Yo, bu yoq ham jimjitlikmi-kan-a? Mr. Ultra kirib ketibdi-yu anu tarafga. Bazasi tarafga qarab kirib ketibdi-yu. Demak, sekin A'ga kelyapti bu bola akalar. Hoz topamiz. Keldi Mr. Ultra ham mana shu tarafga. Hello. Qani, Gekko. Issiz g'oyib bo'ldi. Xo'p. Berkimachoq o'ynab yuraveramizmi endi? Berkimachoq o'ynaymizmi endi? Voy! Mayli, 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 qidiramiz akalar, qidiramiz. Hoppa. Qani, bu yoqda hech narsa yo'q ekan. A, bu tarafta, bu tarafta. Mr. Ultra'ni otdi akalar, qayerdandir chiqib B'ga ekmoqchi shekilli bombani. Xo'p, ko'ramiz. Bomba ekildi, B'ga ekildi. Xo'p, ko'ramiz akalar. Sekin. Bu yoqda hech kim yo'q. Bu tarafta ekan-u. Voy, 14 qoldi jonim. Qani bomba? Ha, sekin kelgan ekan. Otib yuboribdi Mr. Ultra'ni. Xo'p, yechyapmiz. Yechyapmiz, yechildi. 3 to'ra yutqizayotgan ekanmiz anu Gekko'ga. Ha, boshida loy qildik-ku aytmoqchi. O'zimiz bir o'zimiz o'ynab loy qildik-ku. To'ri to'r bo'lyapti akalar. Ha, mayli, mayli, mayli. No, bosing ketdik. Davay, siz A'ga, men B'ga. Tushundingizmi? Siz A'ga. Ha, tushundi akalar, ko'rdinglar. Yo, qaramasdan ketvordimgina. Har qalay. Xo'p. Ha, bu tarafta uji. Uji sezildi akalar. Bu tarafta lagi sezildi uji. Davay, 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 davay. Men ham ulgurib qolay. Men ham ulgurib qolay, men ham borman. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. 1,5 minut vaqt. Qaysi tarafga ketdin? A'ga ketvordimi? Vay, bular berkimachoq o'ynab yurar ekanda. A'da ekan. A'da, A'da, A'da. Davay, davay, davay. Ekyapti. Ekyapti. Yaxshi. Vacha. Bo'ldi, ketdik akalar. Voy, voy, qurolim tushib qoldimi? Yo, hech narsa tushmadi. Yaxshi, 5-4. Normal akalar. Davom etamiz. 5-4. Ketdik. Chungan bo'lsa chunda akalar. Qarab turibdi cho'ta. Yuring ey. Ketdik. Yo, yana boshqa komandaga o'tishni rejalashtiryaptimi-kan-a? Nima deb o'ylaysiz? Xo'p, A'ga boramiz. Birinchi bo'lib. Qadam tovushlari bor edi akalar. Shaglar eshitilyapti. Uzrasiz, Gekko. Men atay qilmadim.
Ate kıldım lakin ate kılmadım. Malakala. Altı yutur. Normali. Mr. Ultra şu başı da kop gitken bu içe. Kop gitti. Az bir haber olaycık. Bu bolanın mı bol yaptı ki? Mr. Ultra. Yaşı mısın? Haa yaşı. Buldu akala. Buldu yaşı normali. Devam etmemiz. Altı yutur. Bir ağı. Yaşı. Bölge varsa gerek o benim çakala. Benimçe bölge varsa gerek. Az görürüz. Benim bölge varıp görüyü de. Az ağa var diyor. Şimdi bölge varsa gerek. Aittim o akala. Aittim mi? Ben aittim akala. 100% canımız. Hayır ki berkindi. Çık ketti akala orkasıya kaytıp. Onu at. Ketti akala. Ketti. Yugur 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 yugur. Hop. Hop. Bu tarafta. Bu tarafta akala. Hello. Soraşıp geldik akala mistru. Neydi? Gekko bile. Kuralı, prizelli kuralı akala. Biz mana kuralı deyem oynayıp görelim akala. Bir hem M4 A deyem kuralı akala. Ya M4 bırdma. Bir de herkali şu akala mana baş kuralı normali. A'ya barıp görelimiz. Hop. A'da kim var? A'da ya Gekko var ya yok da. Geldi. Yok kim yaptı? Kim yaptı benimce? Ketti gekele bölge. Bölge bölge bölge. Davay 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 davay. Yetti yutur. Bir round aslında yutamız dostu. Bir round kere yutuşumuz ge. Geldi. Yeah. Yordi gekele. Yine biz kill kıldık. Ve benimce oyun tügeldi dostum. Ben şimdi böyle. 8'u torge oyunumuz tügeldi. Vay Mr. Ultra beşerar kareli. Bir martaya whatmap diye koyuldu. Gekko bo'lsa 6 ta kill qildi do'stlar. Zo'r. Demak do'stlar, menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yish unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.